Ha. Nima? Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Nimaga xafa bo'lyapsiz? Ha, nega xafa bo'laman? Qiz deganiga shunaqa qilyapsizmi? Yo'q. Unga emas. Nega kayfiyatingiz yo'q, ayting. Boshim og'rib turibdi. Menimcha qon bosimim ko'tarildi shekilli. Kiyimini almashtirib, bitta achiqqina ko'k choy qilib bergin. Xo'p. Bor. Rostdan xafamassiz, a? Voy, yo'q dedim-ku. Xo'p, ketdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi, kayfiyating yo'q? Yo, yaxshi. Nimadan xafasan? Hech narsadan xafa emasman, oyi. Nega unda unaqa o'tiribsan? Doktorga borib keldik. Ha, keyinchi? Kelini tekshiruvdan o'tdi. Qiz dedi. Obbo. Qiz bola tez voyaga yetadi. Birovni xasmi bo'ladi. O'g'il bo'lmabdi-da. Ertaga seni oilamizni davomchisi bo'lib qolarmidi deymanda, o'g'il bo'lganda. Eh, yaxshi bo'lmabdi-da bolam. Haqiqatan ham birinchi o'g'il bo'lganda yaxshi edi. Qiz bola erta voyaga yetib turmushga chiqib ketadi. O'g'il bo'lganda merosxo'rim bo'larmidi? Ha, kelin. Bugun choy ichamizmi, yo'qmi o'zi? Hozir oyijon ketyapman. Voy, biram, bir piyola choy olib kelishga shuncha qiynalasiz-a. Endi oyijon. Shunaqa bo'lib qoldi-da. Biz ham homilador bo'lganmiz. Bittasiz homilador emassiz. Ikkita uchtala bolani dunyoga keltirganmiz. Ha, kelin posho, sizda bir gapim bor edi. Eshitaman oyijon. Bu uydagi tillalarimni, ziraklarimni mabodo ko'rmadingizmi? Yo'q, oyijon, ko'rmadim. Qanaqasiga ko'rmaysiz? Meni xonamni yig'ishtirishga sizdan boshqa hech kim kirmaydi-ku? Voy, oyijon. Men kirib yig'ishtirsam, faqat joylaringizni, kiyimlaringizni yig'ishtiraman. Boshqa narsalarga tegmayman. Menga qarang, meni alda olmaysiz siz. Agar siz o'g'irlamagan bo'lsangiz, har kuni magazinga chiqib, ikkita setkalarni ko'tarib kelyapsiz. Narsalarni qayerdan olyapsiz? Pulni qayerdan olyapsiz? Eringiz ishlamasa, siz ishlamasangiz, qayerdan kelyapti bu pullar? Oyijon. Men ochig'ini aytadigan bo'lsam, uydan onam pul jo'natib turibdilar. Meni aldamang. Meni aldamang. Onangiz o'zini, oilasini tebratishga pul topa olmaydi-yu, sizga qayerdan yuboryaptilar? Menga qarang, kelin. Sizga bir hafta muhlat. Olgan narsalaringizni joyiga qo'yib qo'ying. Oyijon, men olmagan bo'lsam, qayerdan joyiga qo'yib qo'yaman? Bo'ldi, qiling, qo'yasiz joyiga. Siz olgansiz. Oyijon, men olmadim narsalaringizni. Darrov ko'z yosh qilasiz menga. Ko'z yoshlaringizni oqizmang menga, tushundingizmi? Men o'g'rimasman, oyijon. O'g'risiz. Meni xonamga faqat siz kirasiz, bilvasiz yig'ishtirishga. Boring, ko'zimga ko'rinmang.
Bir hafta muhlat, esingizdan chiqmasin. Boring. Kimga obari bergan bo'lsangiz, o'shandan olib kelib joyiga qo'yib qo'yasiz. Boring. Oyjon. He. Boring, ishingizni qilingda olib kelib qo'ying joyiga, ko'p gapirmasdan. Menga qara. Namuncha shu telefoningga yopishib olding? Boyadan beri qarayapman, o'tirib gaplashyapsan. Tinchlikmi? A? Tinchlik, o'rtoqjon. Ha, bu deyman. Bir yildan beri uy-joyli bo'lding. Tagingda mashinang bor. Shuncha pul qayerdan kelyapti? Yoki bank nomar deyma. Voy, qanaqa bank, o'rtoqjon? Unda qayerdan olding? Bankda nam zo'ri bor. Aa, qayerda ekan? Sen bu erkaklarni qanaqa laqqa ekanini bilmaysan-da. Shunaqami? Xo'sh, nimadan bexabar qolib ketdim? Mana shu rahbarim bilanam. U yoqda Botir akam bilanam. Sevishib pulini olib yuribman-da. Qoyil. O'zi hozir bilasan, homiladorman. Botir akamga aytdim. Agar meni aytganimni qilmaydigan bo'lsangiz, borib oilangizni buzaman deya qoldim. Voy, shunaqa dedingmi? Albatta. Bu gapdan qaysi erkak qo'rqmas ekan? Keyincha, keyin nima bo'ldi? Mana, ko'rib turganingdek. Uyli, joyli, mashinali. Bu oldim. Ustiga ustak, kerak bo'lsa, har oy pul berib turadilar. Uyam mayli, dugonajon. Men bu bolani rahbarimni bo'yniga keldim. Mana qo'lingdan ancha ish kelar ekan. Jimgina yurganing bilan shuncha ishni qo'ylatib qo'yibsan. Qoyil. Ko'ryapsan. O'zi sharoitim og'ir edi. Yashab ketish uchun harakat qildim-da. To'g'ri. Mana meni qara, og'zimni ochib yuribman hali ham. Lekin senga havasim keldi. Xohlasang, senga ham buni yo'llarini o'rgataman. Hayo, kerak emas. Meni qo'limdan bunaqa ishlar aniq kelmaydi. Sen pismiq, lekin eplading. Hozir. Hozir. Keling, keling. Assalomu alaykum. Keni yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zingiz yaxshimisiz? Nilufar opam oyimdan pul olib, zalogga men bitirlarni berib ketgan ekanlar. Kecha pulni topshiribdilar-da, faqat tillalarni olish eslardan chiqib ketibdi. Shuni berib qo'yarsiz. Xo'p, mayli. Akirmadingiz-da, mayli, keyingi safar. Mayli, yaxshi boring. Kim ekan, qizim? Tinchlikmi? Kim? Oyjon. Nima bu? Oyjon. Nilufar qo'shnidan pul olib, zalogga qo'yib turgan ekan tillalaringizni. Kecha pullarni qaytarib beribdi-yu, bularni olish esdan chiqibdi. Mayli oyijon, men ishlarimni qila qolay. Voy, ahmoq qizi. Shuni bergan ekansan, pul olgan ekansan, aytmaysanmi menga shuni ertaroq?
Oy, kelinni o'g'riga chiqarib o'tiribman. Ahmoq qiz, ahmoq. Yaxshi o'tiribsizmi, Nilufar? Ha, rahmat. Bu narsa kerak emasmi? Yo'q, hech narsa kerak emas. Oxir oqibat homiladoram bo'lib olding-a? Men ikkinchi marta ham turmushga chiqib, homilador bo'lmasdan qaytib keldim. Nahotki meni baxtli bo'lishga haqqim yo'q. Bunga shuncha zulm o'tkizsa ham ketmadi-ya. Chidadi. Oxiri mana, homiladoram bo'ldi. Manam homilador bo'lishga haqqim bor. Oyi! Oyi! Qaravoring, oyi. Tinchlikmi? Oyi, qizingiz keldi. Mundoq chiqib gaplashib o'tirayam demaysiz-a? Ha, ishlarim bor edi ozgina, shularni qilib olay dedim-da. Nima ishingiz bo'ladi? Uyda kelin bor-ku. Oyi, siz meni baxtli bo'lishimni xohlaysizmi? Voy qizim, nega xohlamas ekanman? Ha, endi peshonang shunaqa ekan. Farzand ko'rmading. Mayli, peshonangda borini ko'ramiz-da bolam. Agar meni baxtli bo'lishimni xohlasangiz, nima qilish kerak? Sizga bitta taklif aytaman. Nima ekan? Shu taklifimni aytmasimdan oldin sizga bir narsa aytsam. Xo'sh. Bir ko'zi ojiz odam yo'l bo'ylab ketayotgan ekan. Yonidan Xizr buva chiqib qolibdi. Tilaginni men Xizr buvaman debdi. Haligi ko'z ojiz odam meni tilagim butun dunyodagi hammani ko'zi ko'r bo'lsin debdi, oyi. Qissadan hissa shuki, bu keliningiz baxtli bo'lib o'tirgan paytda men baxtsiz bo'lib o'tiraman, oyi. U ham baxtsiz bo'lsin. Tushunmadim, nima qilish kerak o'zi? Qornidagi bolani tushirish kerak. Voy, qanaqa qilib? Oyoq ostizga mundoq qarang, oyi. Gilamam ancha kir bo'pti. Mashi gilamni yudrasiz. Qanaqasiga? Voy, oyi, shu sizni soddaligingizchi? Xo'sh, gapirchi. Qasi, xos keliningiz chaqirasiz-da, mashgilamni yuvdiring. Ayting mana, gazni oldilar, yog' bo'pti deng, yuvsin. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Ha, endi qarichilikda. Siz hali qarimagansiz, oyi. Bo'pti, oyi, keliningizni chaqiring-da, aytganlarim qildiring. Men xonada bo'laman. Hop, hop. Kelin. Ha, kelin. Hozir, oyijon. Labbay, oyijon. Nima qilyapsiz? Ishlaringizni qilib oldingizmi? Qilib bo'ldim. Endi nima qilmoqchisiz? Ozgina mazam bo'lmayapti, oyijon. Shunga kirib, ozgina yotmoqchi edim. Nega yotasiz?
sizga ish bor. Siz mana shu gilamlarni hammasini olib chiqib yuving. Qarang, ana dog' bo'lib qopti. Voy. Oyjon. Hazillashyapsizmi? Nima, menga kuydirgan kallaga o'xshab kulaverasiz? Men hazillashayotganim yo'q. Oyi. Axir kun sovuq bo'lsa, men bunaqa ahvolda yuvolmayman. Yuvasiz. Oyi, yuvolmayman. Yuvasiz dedimmi, yuvasiz. Ana dog'larini qarang, kir bo'lib yotibdi. Bo'lmasa men oyijon o'g'lingizga aytaman. Biron bir ishchi odam olib keladilar. Ye? Ha, unga ham pul beradimi? O'sha pulga ro'zg'or qilgani yaxshi emasmi? Menga qarang, meni hozir boradigan joyim bor. Agar kelganimda yuvilmagan bo'lsa, ko'radigan kuningizni ko'rasiz. Xo'p. Ye? Ha, gilamlarni yuvmabdi-yu hali ham. Ha, men bunga nima degandim? Uxlab yotibdimi bu hali ham? Kelin. Kelin. Chiqing bu yoqqa. Hozir oyijon. Men sizga nima degandim? Oyijon. Nima degan edim? Gilamlarni yuvasiz demaganmidim? Oyijon, xo'p. Endi tilingiz bilan yalaysiz. Tilingiz bilan yalaysiz endi. Voy. Voy. Voy, voy. Kelin. Hay, kelin. Voy, voy, voy. Kelin, nima bo'ldi? Ay, turing. Kelin, turing. Alo. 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 Dur, o'rtoq, yaxshimisan? Rahmat. Tanidingmi, men Botirman. Iya, o'rtoq, yaxshimisan? Qidirib, oxir nomering topdim. Tuzingmisan? Bolalaring yaxshimi? Sog'liging yaxshimi? Rahmat, rahmat. Qanday shamollar uchirdi? O'rtoq. Azgina muammoim bor. Tinchlikmi? Shu. Bundan 2 oy, 3 oy oldin bittasiga elakchi qolib homilador bo'lib qoldi. Shu odatingni tashlamabsan-da. Endi bilasan u, yigitchilikda bo'lib turadi. Nima bo'ldi? Xullas, shunga bitta maslahating kerak. Xo'p. Nima maslahat? Haliga nima desammikan? Homilador bo'lib qolgan ayolga oldirib tashlagan bolani desam, yo' deb oyog'ini tirab turib oldi. Oxiri qo'liga 100 million so'm pul berdim. Keyin bo'ldi, rozimisan desam, bo'ldi, roziman dedi. Keyin esa 3-4 kundan keyin borib, odam xavotir olib, nima qildi, nima bo'ldi desam, yo'q, bolani tug'aman. Keyin esa borib boshlig'imga, men sizdan homiladorman deb, o'shani bo'yniga osib olaman deb turib oldi. Kim ekan uni rahbari o'rtoq? Ha, o'sha birga ishlaydigan rahbar ekan. Un bilan don olishib yurarkan. Qisqasi, dunyoga keladigan farzandini o'shani bo'yniga qo'yib qo'yapti. Nima deb o'ylaysan? Meni sotib qo'ymasmikan? Endi bitta narsada Botir. Ba'zi bir odamlar tirnoqqa zorda. Undan ko'ra boling tug'ilgani yaxshi o'rtoq. Har bir banda rizqi bilan tug'iladi. Esing joydami? Axir 4 ta bolam bor, buni xotinim bilmaydi. Endi buni avval o'ylash kerak edi o'rtoq. Orqaga yo'l yo'q, farzandni mayda qilma. Rasmi bormi senda? Rasmini jo'natchi. O'zingga qiziq bo'ldimi deyman, a? Yo'q, endi ko'raylik deyapmiz-da. Mayli, mayli. Qo'shaloq kelinimizni. Hali ham shu hazilkashligi qolmabdi-da. Bo'lmasam, shu nomering Telegram bormi? Bor, bor, bor. Hozir yuboraman. Xo'p.
Bu ukam bilan ishlaydigan anu megajin-ku. Aka. To'g'ri. Ancha yil farzandli bo'lmadik. U doim men farzand berdi. Lekin vujudida ko'tarib yurgani qiz ekanda. Qiz bola bir pasda voyaga yetadi. O'zga bir xonadonga kelin bo'lib ketadi. Endi meni meros qorim kim bo'ladi? Ukani oshkurlik qilma. Tirnoqqa zora deyin bir paytlar. To'g'ri. Nima? Qorlar yog'ib izlar bosilib ketdimi? Endi qizga nos qilyapsanmi? Ko'zingni och uka. Aka. Gapirish sizga oson. Chunki bitta o'g'il, bitta qizingiz bor. Birini uzatsiz, birini uylantirasiz. Meros qo'y ziyoningizda bo'ladi. Mendacha, menda hech kim yo'q. Lekin mana shu ayol menga o'g'il tug'ib beradi. Menga merosxo'r tug'ib beradi. Vujudida ko'tarib yurgan farzand meni farzandim, tushunyapsizmi? Meni farzandim. Menga qara uka. Bir narsani esingdan chiqarma. Podadan oldin chang chiqarma. Qayerdan bilasan? Vujudingdagi bola senikimi yoki boshqasinikimi? Aka. Og'zim bor ekan deb hamma narsani valdara vurmang. Siz bossiz. Ko'zing ochilmayapsan bolam. Эх, ахмак. Tovuq donini boshqa maydonda yerkanu tuxumini boshqa joyga qo'yar ekan. Ha, ahmoq ekam. Buni zudlik bilan aytmasam bo'lmaydi. Yaxshi ham telefonim. Har bitta qo'ng'iroqni ovozini yozib oladi. Bu ukamga dalil bo'ladi. O'g'lim, ovqat yeysanmi? Hozir suzib beraman. Oyo, ovora bo'lmang. Ha, ozgina ye bolam. Rahmat, men kutib o'tiribman. Bemalol ishingizni qilavering kirib. Xo'p, mayli. Tinchlikmi? Ama bugün kayfiyatlaring juda ham yaxshi. Bugün ochilib ham ketibsan. Yaxshi bo'ladi-da. Har doim yoningizdaman. Ustiga ustak, tug'iladigan farzandimiz ham soppa-sog', sog'lom. Faqat o'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Ko'p og'ir narsalarni ko'tarib qo'yib, o'zingni o'rintirib qo'ymagan. Aka. Assalomu alaykum. Ha, eshikni taqillatib kirsangiz bo'ladi-yu. Ko'ryapsiz, gaplashib o'tiribmiz. Yo'q, xalaqit berib qoldimmi? Dil isxoringizga. Ha? Bu nima deganingiz? Bu nima deganim? Men chiqib tura qolay. O'tarman yoqa. Aka. Bu nima qo'pollik, aka? Men sizni tushunmayapman. Nega qo'pollik qilyapsiz? Hozir tushuntiraman. Men sen bolaga aytgan edim. Ha? Sen bolaga aytgan edim, ko'zingni ochgin deb. Buning bilasanmi nima ish qilib yuribdi? Ha? Uyda guldek xotining bo'la turib, mana shunga ilakishib yursan sen. Ayoling bo'lsa, vujudida seni bolangni ko'tarib yuribdi. Aka,
بیام کلینیز بیام حامله دار یاک کلینم هست بو کلینم انا یوده او سانه باله اینه کتر یورده ابونه وجوده دیگه باله سینه باله اینم هست وای چونده ایمه بونه مدیگه نیست بخرامه کلینم بولی یپده من چونمدم اینده شو بخانان تاپب منه بونده اجرت مخشمسیز اخر یقنده من بونده فرزندلی بولمه سین مه سین بو میسن ها؟ سن بو میسن باشقاسی بولده منه بونه ایشت منه بو بونه رسمه حاضر من سنگه خوی برم اون وزده باش نمه بولده بولن اولدرمیم دنیا گی کلترم که؟ بونه مده یعنی؟ بولن رخبرم نه بوینه گیلم لقمه خوجه نم بر بر همه گیشانه اوزه سیز اتا بوله سیز دیب الده بیرودم شنقه دیگن بیکن چه دیم زور اویلر تابسن املاخ من شون جلیم لقمه خی بیرودم املاخ بخرامه که من حاضر چه بلسم سینه اولدرم من سینه اولدرم من نگه قره اکه اوزینگه قره یخال کسندن اوزین باسوار املاخ اوزین باسوار سیز اخماق سیز بلیب قویی اکه قوی واری مینه سامونو قارم دیگه بالاسنه خاطر گیل مخشم سن کلیه مصوب که سیز بو بالانه اوزیز نیکی دی بالگم دیس سیز اخماق نه الدمسم کم نالدردم اه بو بالا سیز دنمس لیکن شنگه ایرشه اویلی ماشینالی بوالدم بونگه ایسا سیز یاردن بیردیس اکی اولدرم اونه اوزین باسوال ای اوزیز باسوالین قمت وارمن اگر منگه قول ایزن اوچونی تکیزه دیگن باسیز بوتن امرگه قمالسیز ابلخ اینده اوز یاغیزگه اوزیز قاورله بیاتا بیرین اکیو اکیو اوزینی قولگه یک قول کسیم دن اوزینی باس اکیو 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 اینه کچیرین اکیو باتر بلنگه اپلاشتمو سان آلینگه اشتمو که من اویلیمن خلاصه چخارو آلی بیا غوزین وجدانی که خواله اقلی گیدسن اگه سیزگه رحمت یخشی هم وقت دایت دیس بومستم شون منجل اقانی دیب بطن عمر ال دولارگی اوچی برگم بولرگم من خلاص من یقین کلا داجر شمان سیز انچه دن برای قول آستم دشلی سیز سیزی یخش بله من فقط یپلارم ناتور چشمین سیزی هم ترمشی زخشم اگن اگر خوب دسنگیز اینگه ترمش که چقش تکلیفونو اویلب کرسنگیز اوی غلط بولده که حاضر تو ستن بو گپ نتگنیزگه حیران بولدم آچوغه کتمه گندم بو نقه تکلیفونه بخرامه که سیز خاله آیله لیسیز من بو تکلیفیزنو اویلب کرالمیمن Hozircha oilaliman. Lekin baribir ajrashaman. Rosti men nima deyishni ham bilmay qoldim. Ruxsat bersangiz, men ishimga qayta qolay. Xo'p, mayli. Boring. Lekin o'ylab ko'ring-a.
O'ylab ko'rasan. O'ylab ko'rmasdan qayoqqa ham borarding. Bahrom aka. Bu sizga uylanaman degandingiz. Xotinim bilan ajrashaman degandingiz. Yana qancha kuchim kerak? Endi sekin astalik bilan ajrashaman-da. Birdaniga borib sen bilan ajrashaman deb ayta olmayman. Biron bir bahona topilib qolar. O'sha bahonani tezroq toping. Xo'p. Yana meni aldab yurgan bo'lmangiz. Seni aldab yesimi yebmanmi? Xotinimdan ketsang kechaman-u, lekin sendan kechmayman. Bahrom aka? Ye. Tushunmadim. Nima bu ahvol? Nima bo'lyapti bu yerda? Kim bu? Senga nima? Kimligi? Ha? Men hozir nima bo'layotganiga umuman tushunmayapman. Unda tushuntiraman. Qisqasi seni kutish jonimga tegdi. O'zi senga aytmoqchi bo'lib turgandim. Yaxshi. O'zing kelib qolding. Endi bemalol hammasini aytaman. Eshitishga tayyormisan? O'zingni bosib ol. Meni ham ota bo'lishga haqqim bor. Men ham hamma qatori uyga borganda bolalarim dada, dadajon deb kelishini xohlayman. Ishga ketayotganda dadajon, menga ul olib keling. Menga bu olib keling deyishini xohlayman. Lekin shu baxtni sen bera olasanmi? Ayt. Shuncha yildan beri berdingmi shuni? Bera olmading. To'g'rimi? Bera olmaysan ham. Men-ku 5 yil chidadim. Boshqalar 1 yil ham, 2 yil ham chida olmayapti. Lekin mana shu ayol meni butun orzularimni amalga oshiraman deyapti. Va'da beryapti. Shuni bilasanmi? Bilmasang, bilib qo'ygin. Yana senga nimani tushuntiray? Ayt. Tushuntirib bering deding. Tushuntirib berdim. Yana nimani tushuntirib bering? Yana ozgina sabr qilsak bo'lardi-ku. O'sha baxtni men ham sizga bera olaman. Bera olasan? Qachon berasan? A? Qachon? 1 yilmi? 2 yilmi? 3 yilmi? 4 yilmi? 5 yilmi? 10 yilmi? 15 yilmi? A? Qaysi yili? Qachon? Ayt. Chunki ayta olmaysan. O'zing ham bilmaysan. Bor ket. Bor ket. Hozir sizni xayolingiz joyida emas, Bahrom aka. Uyga borganingizda gaplashamiz. Sen bilan gaplashadigan gapim yo'q. Xafa bo'lmang. Siqilmang. Bo'p turadi. To'g'risi, Bahrom aka, o'zimni sal noqulay his qildim. Hayo. Sen xafa bo'lma.
Sen yonimda ekansan. Men o'zimni doimo baxtli his qilaman. Rahmat aka, rahmat. Uka, meni jigarimsan. Senga kirgan zirabcha menga 10 barobar bo'lib kiradi. Otam rahmatli vasiyat qilib ketganlar. Men o'sha vasiyatni bajarishim shart edi. Siqilma uka. Palakat yaraganini rost bo'lsin. Endi kelinim bilan tinch yashasang bo'ldi uka. O'g'lim. Ha. Meni kechir. Inson shunchalik bo'larkanki, biri kelsa boshqa narsani xohlarkan. Men juda katta xato qildim. Avvaliga kelinim homilador bo'lmayapti deb qiynadim. Homilador bo'lgandan keyin esa qiz deb yana noladim. Seni ham holijoningga qo'ymadim, bolam. Men ahmoq onangni kechir, bolam. Sizlarni guldek oilangiz buzilishiga men sababchiman, bolam. Nohotki. Nohotki hamma narsani ko'ra bila turib, o'z farzandingizga bilardingiz-ku axir. Bilardingiz-ku. Do'stlarim, o'g'il to'yiga, beshik to'yiga borib kelganimda, har kelganimda ona, men ham qachon shunaqa beshik to'ylar, o'g'il to'ylar qilaman derdim. Agar begona odam shu ishni qilganda ham xafa bo'lmasdim. Lekin o'zimni onam shu ishni qilgandan keyin nima qilishim kerak, ayting. Ayting, nima qilishim kerak? Undan ko'ra o'ldirib qo'ya qolsangiz bo'lardi-ku meni. Endi keliningiz yuziga qanday qarayman? Qanday qarayman, ona? To'g'ri. Menda ham ayb bo'ldi. Tug'mayapsan deb qaysidir manjalaqini gapiga kirib, shu farzand o'g'il bo'ladi, o'g'il tug'ib beraman sizga degani uchun shunga elakshib keliningizdan yuz o'girib o'tiribman. O'shanda siz aytsiz bo'lardi-yu. Axir onani burchi-ku. Bolam, sen noto'g'ri yo'ldan ketyapsan. To'g'ri yo'ldan yurgin deb aytish axir onani burchi-ku. Lekin siz buni aytmadingiz. Aksini qildingiz, ona, aksini qildingiz. Men singlingga ishonib qoldim. Singlingni baxtini ko'zladim, bolam. Uni gaplariga kirib, eng katta xatoni qildim.
o'g'lim. Qizimni olib kel. Bol. Shahloni olib kelgin bolam. Nima? Shahloni olib kelgin? Qaysi yuz bilan olib kelaman? Qani aytingchi? Qaysi yuz bilan olib kelaman, ona? Axir siz bu yoqdan, qizingiz bu yoqdan. Bu yoqda men uni xorlagan bo'lsam, qaysi yuz bilan men uni oldiga boraman? Yo'q, ona. Yo'q. Bormayman. Yo'q, bormayman. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Bahrom aka? Shahlo? Senmisan? Bir haftadan beri nimaga telefon qilmayapsiz? Endi qaysi yuz bilan telefon qilishim mumkin, aytgin? Qaysi yuz bilan? Axir meni kasallik paytimda tepamda parvona bo'lding. Men senga aksini qilib, boshqasiga ko'ngil qo'yib, un bilan duolishib ketdim. Lekin og'ir ko'rinda u ham qochib ketdi. Men senga noloyiqman. Meni kechir. Bahrom aka, to'xtang. Hamma ham xato qiladi-ku. Adashgan, xato qilgan bitta siz emassiz. Bahrom aka, sizga bir gapni aytmoqchi edim. Nima gap? Birini bergan Alloh mana ikkinchisini ham berdi. Biz yana farzandli bo'lar ekanmiz. Tushunyapsizmi Bahrom aka? Siz ota bo'lasiz. Alloh o'zingizga shukr. Endi kelib meni olib ketarsiz. Xo'p. Xo'p, xo'p. Oyi. Tinchlikmi bolam? Alloh chevarligini qarang. Bandam so'ragin. So'raganingdan ortig'ini beraman deb bejizga aytmagan ekan. Yaqinda nevarali bo'lasiz, Soyijon. Allohim, o'zingga behisob shukrlar bo'lsin, Allohim. Endi hech qachon oldingi xatolarimni takrorlamayman bolam. So'z beraman. Oyi. Hammasi ortda qoldi. Bo'lmasam borib keliningizni olib kela qoling. Shunaqa qil bolam. Xo'p, oyi. Mayli. Kelinim olib kel. Allohim o'zingga shukr. Allohim o'zingga shukr.